Boom. O'tgan safar sizlarga 2023 yildagi top 5 ta arzon telefonlar haqida aytib berdim. Bu safar esa top 5 ta qimmat telefonlar haqida gaplashamiz. Cho'zib o'tirmasdan boshlaymiz. Shuning uchun salom. Bu Technoplov. Man Sadul Abdullayevman, Faris Bos. Okay, qimmat telefonlarning orasida bizda 5-chi o'rinda Honor 90. Ushbu telefon 2023 yil iyul oyida chiqarilgan va arzonroq narxligiga qaramasdan ba'zi flagman xususiyatlariga ega. Ochamiz. Mana shunaqa. Xo'p, qutisining ichida 66 wattlik quvvatlagich, ya'ni tez quvvatlagich juda ham tez. 99mi? Ayo. 99 emas, 66 watt ekan. Tez quvvatlaydi va undan tashqari kabeli bor va sim karta uchun sim. Chexol yo'q ekan, quloqchinlar ham yo'q ekan. Afzalliklariga to'xtaladigan bo'lsak, bu yerda AMOLED display 120 Hz va 607 dyum va display uchun ko'p xususiyatlari, funksiyalari mavjud. Masalan, eye comfort and sleep, ya'ni telefonni ishlatayotgan paytingizda sizda melatonin ishlab chiqarilishi uchun maxsus rang o'rnatiladi. Bu yerda, ya'ni sarg'ishroq bo'lib qoladi display. Undan tashqari e-book mod bor, ya'ni raqamlashtirilgan kitoblarni o'qish komfort uslubda o'tishi uchun mod. Hattoki ekranning sifatini ham tanlasangiz bo'ladi. Masalan, bu yerda Smart Resolution degan funksiya mavjud. U kerakli paytda, masalan, video ko'rayotgan paytingizda displeyni sifatini, ya'ni piksellarni ko'paytirib beradi. Kerak emas paytda energiyani saqlash uchun piksellarni darajasini pasaytirib beradi. Va undan tashqari bu yerda Video Enhancer, ya'ni video ko'rayotgan paytingizda ana shu videoni ranglarini va o'zi sifatini oshirtirib beradigan yana bitta funksiya. Xullas, media kontentni iste'mol qilish uchun juda ham yaxshi ko'p funksiyalari mavjud Honor 90 da. Va yana bitta narsa aytish esimdan chiqibdi. Ko'zingiz ekranni miltillashidan charchab qolmasligi uchun bu yerda PWM texnologiyasi mavjud. 3840 Hz'li va u ana shu miltillashni xiralashtiradi. Shu deb ko'zingiz charchamaydi. Dizayniga ahamiyat bersangiz, orqasi glanets uslubda yasalgan va kameralar juda ham noodatiy. Qarang, tomchilarga o'xshaydi ozgina. Butunlay dumaloq emas. Va undan tashqari orqasi glanets va chiroyli bo'lganiga qaramay, mana ozgina qo'lim bilan tegdim, juda ham ko'p dog' qolib ketdi ustida ahamiyat bersanglar. Bu esa minus. Smartfonning orqa tarafida asosiy 3 ta kamerasi bor. 200 megapiksellik kamerasi, 2 megapiksel televik va 12 megapiksellik keng kamerasi mavjud. Selfie kamerasi esa bu yerda 32 megapiksel. Olishi yomon emas, ammo faqatgina qimirlamay va yaxshi yorug'likka ega joyda rasmga tushsangiz, chunki agar dunda qimillab qolsangiz yoki masalan qorong'i joyda bo'lsangiz, uni mana shu holatlarni oldini oladigan qandaydir texnologiyalari mavjud emas. O'shanga qimirlamasdan va yorug' joyda selfie olishingiz kerak bo'ladi. Shaxsiy fikrimni aytadigan bo'lsam, 200 megapikselda bu telefonni olish uchun siz maxsus rejimga o'tishingiz kerak kameraning ichida. Morga o'tib, high res sifatida rasmga olishingiz kerak. Ana o'shanda olgan rasmingizni qancha yaqinlashtirsangiz ham mayda detallari ko'rinadi. Yaxshi, ya'ni 200 megapiksel o'zini 70% ga oqlayapti desak bo'ladi. Agarda chexol taqmasangiz, telefonni stolga qo'yganingizda sal noqulay turadi. Ammo bu hozirgi paytda hamma telefonlarda mavjud jihat. Shuning uchun bungacha katta tanqid qilmaymiz. Agarda kamchiliklariga keladigan bo'lsak, bu telefon Honor'ning flagmani deb hisoblanadi, lekin bu yerda IP himoyalash standart tizimi mavjud emas. Ya'ni agarda suvga tushib ketsang, bilmaymiz nima bo'ladi, lekin bu g'alati, chunki aslida flagman telefonlarda mana shu xususiyat bo'lishi kerak. Yaxshi taraf shuki, bu yerdagi karnay o'yin o'ynayotganingizda masalan ovozni juda ham baland chiqarar ekan va shu deb agarda uyingizda bitta o'zingiz bo'lsangiz, quloqchinni ishlatib o'tirishingizga to'g'ri kelmaydi. Yaxshi va tiniq chiqyapti ovozi. Agarda protsessorga keladigan bo'lsak, bu yerda Snapdragon 7 Gen 1 o'rnatilgan va bilganimizdek, bu Snapdragonning eng oxirgi protsessori emas, lekin eng kuchli protsessorlardan biri. Bu degani, u o'zini Tesla Mobile'da va o'yin o'ynash jarayonida o'zini yaxshi ko'rsatish kerak va albatta PUBG va Genshin Impact o'yinlari orqali tekshirib ko'rdik. Ushbu o'yinlarda telefon qizimadi, hammasi bemalol silliq o'ynaldi. Faqatgina Genshin Impact'ni yuqori sozlamalarda qo'yganimizda ozginimda uzilishlar bo'lib qoldi. Bu to'g'risini aytsam, protsessor deb emas, internet deb bo'lsa kerak. Mani shaxsiy fikrim bo'yicha, chunki baribir qizib qolmadi. Agarda qizib, keyin
o'sha grafika uzilganda, ha, protsessor ishlolmayapti degan bo'lsak bo'lar edi. A tak internet. Aytgancha operativ xotirasi 12 GB va doimiy xotirasi 512 GB qo'limdagi modelda. Va mana sizga protsessorning testlari. Mana shu testning reytinglariga qaraydigan bo'lsak, batafsilroq qaraydigan bo'lsak, buning 3220 ball yig'gani o'rtacha ko'rsatkich hisoblanadi va masalan, misol uchun iPhone 12 Pro 8000 ball yig'gan. Nega iPhone 14 Pro yoki 15 Pro bilan solishtirmayapsiz deb so'rasangiz, chunki testlarni o'tkazayotganingizda mana shu ballarni o'zi bir ro'yxatda ko'rsatib beradi, boshqa telefonlar bilan solishtirib beradi. U yerda hozircha iPhone 14 Pro va 15 Pro mavjud emas. Lekin ular ham ne qancha yig'ishini hali aytib beraman. Va undan tashqari Tesla mobilida telefon 36 gradusgacha qizib berdi. Narxiga keladigan bo'lsak, uning narxi 6 million 990 ming so'm. Agarda xarid qilmoqchi bo'lsangiz, videoni ostida havolani qoldirib ketganmiz. Ha, siz qimmatbaho telefonni xarid qilsangiz, xursand bo'lasiz. Yaxshi narsa sotib oldim, sifatli narsa sotib oldim deb o'ylaysiz. Ammo qimmat bu har doim yaxshi degani emas. Masalan, siz biznes egasisiz deb tasavvur qilaylik. Siz o'zingizni hisoblash resurslaringizni va tizimlaringizni, veb-saytingizni, mobil ilovangizni va hattoki mijozlaringiz bazasini korxonangizda joylashgan serverda saqlaysiz. Shuningdek, barcha serverlarga mutaxassislardan tashkil topgan jamoangiz xizmat ko'rsatadi. Bu infratuzilma bilan ishlashda on-premise deb ataladi. Siz ushbu yondashuv katta ehtimol bilan faqat katta yirik kompaniyalarga to'g'ri keladi, chunki ularda xavfsizlik bo'yicha maxsus talablari bor deb o'ylashingiz mumkin. Lekin aslida siz ushbu yondashuvni IT infratuzilmani ijaraga beruvchi boshqa bir kompaniya orqali amalga oshirishingiz mumkin. Ular orqali siz mahsulotlaringiz uchun ma'lumotlarni saqlaydigan markazlarni va ularni ishga tushirish uchun maxsus resurslarni ijaraga olishingiz mumkin. ServerCore ana shunday IT infratuzilmani ijaraga beradigan provayderlardan biri va ServerCore O'zbekistonda 2021 yildan boshlab ishlashadi va hozirgi paytda bizga tanilgan MyTaxi, AlifShop va Cloud Payments kabi kompaniyalar bilan ishlashadi. Agarda siz boshda kompaniyangizga qanday infratuzilma kerakligini bilmayotgan bo'lsangiz, ServerCore'ning yordam xizmati doim ishlab turadi va ana shu infratuzilmani sizga tanlashga yordam berishadi. Siz saytdagi widgetni yoki ularning Telegram kanalida xohlagan savolingizni berishingiz mumkin, ularning mutaxassislari esa tez orada sizga javob berishadi. Undan tashqari ServerCore'da o'ziga xos batafsil hujjatlari mavjud. Ular yordamida har qanday, deyarli har qanday vazifani tez va qulay hal qilish mumkin. Menimcha narxlar ham hamyonbop. Masalan, bitta bulutli serverning 1 soatining narxi 152 so'mdan boshlanadi. Va agarda sizga kuchliroq server kerak bo'lsa, bo'lmasan o'zingizni ehtiyojlaringizdan va byudjetingizdan kelib chiqib, siz yangi resurslarni qo'shishingiz mumkin. Agarda sizga mana shunday xizmatlar kerak bo'lsa, men ServerCore'ning havolasini videoni ostida qoldirib ketganman. Platformaga o'ting, o'rganib chiqing platformani va xizmatlarni o'zingiz sinab ko'ring. Boom, 4-chi o'rin. Tecna Phantom V Fold. Tecna tarafdan bukiladigan telefon 2023 yilning aprel oyida chiqarilgan. Mundoqlamiz. Zo'r ochlar ekan. Mundoq ochiladi, keyin ustidan hamma narsa olinadi va ichida mana Tecna Phantomni o'zi. Qutisi juda ham qiziq, telefonni o'zi ham ko'rinishi juda ham qiziq. Xo'p, qutisining ichida nima bor? Qaranglar. Qutisiga lekin alohida baho, mana shunaqa noodatiy ko'rinishda qutilar yasalgandi, juda ham yoqdi. Xo'p, buni ichida demak, SIM karta uchun Nina, ichida chexol bor, faqat bir tarafga kiyiladi. Undan tashqari, tek, bu quvvatlagich bo'lsa kerak. Aha, nima qilinar ekan? Voy, bu qancha qog'oz? Quvvatlagich 45 vatt va undan tashqari, tek, bu nima bizda? Aha. Aha, kabelimiz bor. Va bu qog'ozga. Bo'ldi, adashmasam boshqa hech nima yo'q ichida. Juda ham ko'p qora qog'ozlar. Birinchi taassurotlar, vau, Tecna ham bukiladigan full telefonni chiqaribdi deb o'ylaysiz, lekin undan keyin qarasangiz, baribir
Fold çıkarışta Samsung ancha oldinga o'tib ketgan. Çünkü mana boshqa kompaniyalar endi mana shu jarayonga qo'l urishyapti ve tajribasi kamligi bilinib qolyapti. Nega? Çünkü masalan qaranglar, Fold, Samsung Fold qanaqa? Mundoq qo'yib qo'yasizlar, turaveradi, to'g'rimi? Bu turmayapti. Mundoq qilaman, turmayapti. Keyin undan tashqari ustida himoya uchun plyonka mavjud va uni olish mumkin emas bilishim bo'yicha. Shuning uchun telefonimda bu kuvatkanizda. Eshitasizlar? G'ichirlash bor. Plyonka g'ichirlayapti. Ya'ni har safar telefonni ochib yoki yopayotgan paytingizda ana shu plyonkaning ovozini eshitasiz. Hayron bo'lishingiz mumkin, nega bo'lmasan Samsung Fold chiqarmagansa, axir bu top 5 ta telefonku deyishingiz mumkin, chunki Fold haqida hammangiz bilasizlar. O'zim ham jonli efir o'tkazganman Fold bo'yicha va u sizlarga qiziq bo'lmasligi mumkin. Undan ko'ra qaysidir boshqa kompaniyani mana shunaqa Fold telefon haqida aytib beray dedim. Lekin bu degani bu telefon yomon emas. Shunchaki Samsung Fold bilan solishtirsangiz, ana o'shanda yutqizishni boshlaydi. Lekin agarda individual qarash bersangiz bunga baribir yaxshi telefon. Hozir negaligini tushuntirib beraman. Demak, bu yerda bizda 2 ta AMOLED 2K plus display, orqa tarafdagi bittali display 642 dyum. Mana bu tarafdagi display esa 785 dyum. Display 120 Hz'li va Corning Gorilla Glass Victus oynasi bilan qoplangan, ya'ni mahkam. Lekin hozirgi paytda Corning Gorilla Glass Victus 2 ham bor va uni o'rnatsa yaxshiroq bo'lar edi aslida. Lekin yaxshi tarafi mana masalan eski Samsung Foldlarda oxirgi yangisida emas, orasida mundo ochilib qolgan joy bo'lar edi. Bunda esa hozirni o'zidan yo'q ochilib qolgan joyi va sizni g'ashingizga tegmaydi. Xuddi bitta to'liq buklanmaydigan solid ingilizlar aytgandek telefonni qo'lingizda ushaganingizdek his qilasiz. Ammo mana bu joyi bor-ku, mexanizmi burtib turadi va uni ham qo'lingiz bilan sezasiz. Bir xilda uncha qulay emas. Mundoq bossangiz ham ozgina ichkariga ketib qolishi mumkin. Ozgina seziladi past ketib qotganligi mexanizmi. Protsessori yaxshi, MediaTek Dimensity 9000 Plus bu yerda. Shuning uchun katta ekran, o'yinlar mana shu uchun zo'r moslashgan. O'zim masalan, agarda telefonda juda ham kuchli protsessor bo'lsa ham, lekin ekran oddiy bo'lsa, ya'ni oddiy telefondagi bittali ekran bo'lsa, hissiyotlar boshqacha. Ammo mana bu yerda, mana qa katta ekranda agar o'yinlarni o'ynasangiz, hissiyot umuman boshqacha. Xuddi planshetda o'ynayotganingizdek bo'ladi. RAM xotirasi 12 GB va 512 GB doimiy xotira bor. Mana sizga Geekbench testlari, mana sizga throttling testi. Throttlingda uncha yaxshi olmadi bal. Nega? Nega telefon masalan qizib ketishi mumkin? Chunki mana shu mexanizm o'zi ko'p joy oladi va shu deb telefonni ichidagi hamma mexanizmlar bir-biriga ixchamroq, ya'ni yaqinroq joylashtirilgan va ana shu deb ozgina qizish mavjud bo'lishi mumkin. Lekin natijasi baribir yaxshi. 27 gradusdan 31 gradusgacha ko'tarildi atigi. O'yinlarda ham mana o'zini yaxshi ko'rsatyapti, qochishlar sezilmadi va qizish asosan test paytida paydo bo'ldi. Lekin o'yinlarni test qilayotgan paytimizda qizishlar uncha paydo bo'lmadi. Undan tashqari bitta xavfli tarafi bu yerda IP himoyalash tizimi mavjud emas, suvga chidamli emas va changga chidamli emas. Masalan, Samsung faqat changga chidamli emas, lekin suv chidab beradi. Bu esa ikkaloviga ham chidab bera olmaydi. Kamerasiga keladigan bo'lsak, 50 megapiksel asosiy kamera, 50 megapiksel telefoto kamera, ultra keng kamerasi 13 megapiksel va selfie kamerasi 16 megapiksel. Va demak, mana sizga natijalar. Asosiy kameraga olingan, selfie kameraga olingan va albatta video. Batareyasi bu yerda 5000 mAh. Lekin ekrani katta bo'lgani uchun energiya tezroq sarflanadi va 5000 mAh butun kunga yetmasligi mumkin agarda ko'p ishlatsangiz. Lekin bu ishlatishingizga bog'liq va undan tashqari 45 vatlik quvvatlagichi mavjud. Xulosa qiladigan bo'lsak, telefon rostdan ham qiziq, juda qiziq. Ayniqsa qutisidan boshlab to ochkunizcha, mana bu orqasidagi dizaynlari sunniy charmga o'xshatib qilingan, hammasi sizni qiziqtiradi. Va telefonni o'zi ham yaxshi, ya'ni o'yinlarni bemalol o'ynasa bo'ladi, media kontentni bemalol iste'mol qilsa bo'ladi, batareyasi ham yaxshi nisbatan. Va buni eksperiment sifatida ishlatib ko'rishingiz mumkin, chunki
o'zining raqobatchisi, ya'ni Samsung Galaxy Fold 5 ga qaraganda bu baribir arzonroq. Va agarda Fold ishlatib ko'rmoqchi bo'lib, lekin pulni ayagan bo'lsangiz, mana bu yechim. Narxiga keladigan bo'lsak, 13 millionga bu telefonni topsangiz bo'ladi va albatta sizlar uchun havolani ham video ostida qoldirib ketganmiz sotib olish uchun. Hamma shu telefonlar haqida sizga aytib beraman, endi ularni qanday qilib sotib olish kerak ekanligi haqida ham bir tushuncha bersam. Buni amalga oshirish uchun mana shu videoni ostida joylashgan havolalarni bosasiz, har bir telefon uchun alohida havolani qoldirib ketganman. Bossangiz siz Intaj do'koniga o'tib qolasiz. Ana shu do'konda mening promokodlarim sizga chegirmani olib kelishi mumkin. Xohlasangiz telefonlarni uzumni punktlarda olib ketishingiz mumkin bo'ladi, xohlasangiz kuryer uni uyingizga olib kelishi mumkin. To'lov turlari ham har xil. Naqd, karta bilan yoki hattoki bo'lib to'lash ham mavjud. Nima uchun Intaj do'kon deb so'rasangiz, bu reklama emas, biz bu uchun pul olmaganmiz, ular shunchaki mana shu telefonlarni bizga berib turishgan. Va yana nega biz ularga ishonamiz? Chunki ular mana shu telefonlarni O'zbekistonga oq yo'l bilan olib kirishadi, ya'ni soliqlarni to'lashadi va hamma hujjatlari bor. Xullas, videoning ostidagi havolalarni ishlatinglar va promokodlarni albatta ishlatinglar. Bekorga kuyib ketmasin chegirmalarim. Bum, 3-chi o'ringa kelamiz va albatta, albatta hech qaysi top chart Xiaomi'siz kelmaydi. Xiaomi'ning navbatdagi flagmani faqatgina bu video chiqqan paytda 14-chi sam chiqib bo'lgan Xiaomi 13T Pro Global. Nega bo'lmasa 14 ko'rsatmadi desiz, qo'limizga tushmadi hali. Ushbu Xitoylik 2023 yilning sentyabr oyida sotuvga chiqarilgan. Va Xiaomi haqida bitta mashhur gap bor. Top za svoyi dengi. Shuning uchun flagmanlar ham masalan boshqa kompaniyalarning flagmanlariga qaraganda arzonroq, lekin o'zini har doim oqlaydi. Arzon modellari ham har doim o'z puli uchun o'zini oqlaydi. Demak, qutining ichida nima bor ekan? Har doimgidek Xitoylar chihol yuborishadi va SIM karta uchun Nina yuborishadi, telefonni o'zi va aha, o 120 wattlik quvvatlagich, bu juda ham tez va quvvatlash uchun kabel. Dizayniga to'xtaladigan bo'lsa, orqasi sunniy charm bilan qoplangan, mana bunday qiziq ko'k rangda va darrov ko'z shunga tushadi. Mana bu yerda Leica deb yozilgan, ya'ni foto kamerasi Leica bilan birgalikda ishlab chiqarilgan. Displeyi 144 Hz, 144. Hamma smartfonlarda ham 144 Hz bo'lmaydi. Kattaligi 667 dyum va AMOLED. Oynasi Corning Gorilla Glass 5 va xullas display ranglari bilan va hajmlari bilan mediani iste'mol qilish va o'yin o'ynash uchun juda ham qulay. Leica bo'lgani uchun darrov kameradan boshlayman. Bu yerda asosiy kamerasi 50 megapiksel, 2x televika ham 50 megapiksel va ultra keng kamerasi 12 megapiksel. Mana sizga natijalari, rasmlar va albatta video. Videoni aytgancha 8K formatda 24 FPS bilan ola oladi va 4K formatda 60 FPS bo'ladi bu yerda. O'zi Leica nima ekan deb so'rayotgan bo'lsangiz, bu juda ham taniqli nemis kompaniya va ular fotoapparatlarni ishlab chiqarishadi. Va shu deb turli yorug'lik sharoitlarida telefon yaxshi rasmga olyapti. Endi narxiga yarasha yaxshi rasmga olyapti. Shuningdek, bu yerda 20 piksellik selfie kamerasi ham mavjud. Lekin kamchiligi 10x zoom bilan video olaman desangiz, stabilizatsiya umuman qiynavoradi sizni. Bitta joyda tura olmaysiz, video ham normalni olinmaydi. Hammada shunaqa-ku desangiz, yo'q. Telefon chart top 5 chartimizdagi bitta telefonda unaqa emas sharoit. Qimirlab ketayotgan videoni ham xuddi stabilizatsiya bilan olingandek qilib chiqarib beradi. O'shanga ham mana shunaqa top chartimiz mavjud sizlar solishtira olishingiz uchun. Agarda endi protsessorga keladigan bo'lsak, bu yerda kuchli MediaTek Dimensity 9200 Plus o'rnatilgan. 12 GB operativ xotira va 512 GB doimiy xotira. Testlarga keladigan bo'lsak, Geekbench testida bu 3585 ball yig'di va hayron qoldiradigan narsa, throttling testida maksimal balni yig'di. Nega hayron bo'lmayman? Chunki to'g'risi Xiaomi yaxshi natija ko'rsatdi deb o'yladim, lekin maksimal ball yig'adi deb o'ylamagandim. O'yinlar qotmayapti, bir nechta o'yin o'ynab ko'rdi, qizimayapti. Xullas, aytgandek, top za svoyi dengi, yaxshi trubka bu. Masalan, qizish darajasi ham atigi 27 gradusgacha ko'tarildi. Ichida 5000 mAh batareya kun bo'yi ishlatursangiz bo'ladi va agarda batareya tugab qolsa 120 wattlik quvvatlagich bilan 19 daqiqada 0 dan 100 gacha quvvatlab qo'yasiz telefonni. 19 daqiqachi bitta kofe ichishingizga ketadi. Endi sizlar kofeni qancha tez ichishingizni bilmayman, men 19 daqiqa ichaman. Ravno 19 daqiqa. Yuqoridagi telefonlarga qaraganda bu yerda IP68 himoyalash tizimi mavjud. Ya'ni suv yetkazmi,
Kunga tashiysizmi hech nima qilmaydi. Mana shu hamma afzalliklarni va albatta kamchiliklarni inobatga olib, biz bu telefonni 3-chi o'ringa qo'yib qo'ydik. Adolatlimi, adolatli deb hisoblayman. Agar qo'shilmasangiz, izohlarda yo'q, unaqa emas deb yozinglar. Endi narxiga keladigan bo'lsak, 9 million 500 ming so'mga hozirgi paytda ushbu telefonni topsangiz bo'ladi. Va har doimgidek havola siz uchun bor video ostida. 2-o'rin. O'zingizlar bilib turgandirsizlar, 2-o'rin nimani olishini. Bu bizda Samsung S23 Ultra. Yi, qutisini ichidan boshitimi chiqmadi-ku. Nima zaryadniki ham yo'mi, quvvatlagichi ham yo'mi? A blok pitaniya yo'mi? Samsung degilar. Uyalmaysizlarmi? İçide hatta ki kuatlagic bloku yem yok iken. Mayli kabel, kabel top oladı hamma. Kuatlagic bloku kanı. Samsung'nin ahirgi flagmanı 2023 yıl fevral ayda çıkkan ve haligici ham bozorda en küçüli smartfonlardan biri deb hisoblanadi. Bozorni butun şu iPhone'lar rakobatlaşadigan, doim rakobatlaşadigan bitta flagman. Masalan, King Kong kinolarda ko'rganmisizlar, har xil mahluqlar bir-biri bilan urushadi, bir-birini yeb yuradi, lekin har doim hammamizning e'tiborimizning o'rtasida King Kong bilan Godzilla'ning jangi. Mana shu ham King Kong bilan Godzilla'ning jangi deb hisoblasangiz bo'ladi. iPhone bilan Samsung qolganlar esa bir-biri bilan urushib yuraveradi. Bu yerda bizda 608 dyumli AMOLED 2X display. AMOLED displeylarni Samsungning o'zi chiqaradi, shuning uchun albatta o'ziga eng zo'rlaridan chiqarib olishadi va o'rnatishadi. Display 1 Hz dan 120 Hz gacha o'zi chiqishi mumkin. Holatga qarab, kerakli paytda energiyani saqlash uchun 1 Hz ga tushirib tashlaydi, kerakli paytda esa, agar masalan o'yin o'ynayotganingizda 120 Hz ga chiqaradi ekranni. Displeyning xususiyatlariga keladigan bo'lsak, bu yerda nafaqat, mana hozir o'qib beraman. Nafaqat Full HD+, hattoki WQHD+ sifati mavjud. Ya'ni telefoningizdagi rasmlarni super aniq qilib ko'rsatib beradi. 3088 ga 1440 piksel. Do menyu bo'yicha yurayotganimda ham vobshe tez qimirlayapti. Boshqalardek emas. Undan ham tez, undan ham silliq. iPhone'da ham unaqa emas, to'g'risini aytsam. Dizayniga to'xtaladigan bo'lsak, menga S23 Ultra'ni mana bunday to'rt burchak, burchak simon shakli juda ham yoqadi. U uni ajratib turadi boshqalardan va yana bitta uni ajratib turadigan narsasi va Samsungga xos bitta xususiyat, ahamiyat beringlar. Kameralarni atrofida qanaqadir ularni ajratib turadigan modul yo'q. Ular shundoq korpusga o'rnatilib ketgan. Ya'ni korpus bilan bitta bo'lib ketgan. Bu esa minimalizm uslubini sizga minimalizm hissiyotini sizga beradi va shu deb o'zgacha ko'rinadi. Undan tashqari esa uning chetlari aviatsiya sohasida ishlatiladigan alyuminiydan qilingan va bu radiatsiyani 90-95% ga telefonning ichida ushlab turgani yordam beradi. Va undan tashqari telefonning orqa tarafi va oldi tarafi Corning Gorilla Glass Victus 2 oynasidan qilingan. Bu esa juda ham mahkam oyna va IP68 himoyalash albatta mavjud bu yerda. Telefonni suvga tiqasmi, chang bo'lib yotadimi, unga hech nima qilmaydi baribir. Kamerasiga keladigan bo'lsak, bu yerda 200 megapiksel va uning kamerasi shu o'zining 200 megapikseli bilan kim ekanligini va qanaqa telefondan kelib chiqqanligini hammaga isbotlab beradi qo'rqmasdan. Shu bilan birgalikda bu yerda 10x li optik zumi mavjud, ya'ni rasmni 10 marta yaqinlashtirsangiz ham 1x ta olasizmi, 10x ta olasizmi, rasmning sifati bir xil bo'ladi, bir xil yaxshi bo'lib chiqadi. Chunki raqamli ko'rinishda yaqinlashtirilmagan, optik ko'rinishda shunda ko'z bilan yaqinlashtirilgan. Va albatta bu kamera nima bilan mashhur? 100x li zumi bilan mashhur. Hammamiz bilganimizdek, ya'ni kamerani 100 marta yaqinlashtirib, kim nima qilayotganini uzoqdan ko'rish mumkin va masalan, u uzoqda turgan qanaqadir mashinalarni, raqamlarni ham ko'rib olishingiz mumkin. Josuslarni telefoni xullas. Videoga esa bilmayman, kim 8K video ko'radi, 8K videoni 30 FPS da oladi yoki Ultra HD da 60 FPS da olishi mumkin. Agarda selfie kamerasiga video olmoqchi bo'lsangiz, u ham Ultra HD sifatida selfiega video ola oladi va 12 megapiksel mavjud, selfilar ham yaxshi chiqadi.
Endi agarda protsessor haqida gapiradigan bo'lsak, bu yerda aynan Samsung uchun ishlab chiqarilgan Snapdragon 8 Gen 2 protsessor turibdi. For Galaxy. Operativ RAM xotirasi 12 GB, doimiy xotirasi 512 GB. Geekbench testida 5053 ballni to'pladi va throttling testida maksimal ballni to'plab berdi. Ya'ni protsessor qizish mobaynida ham qotishni boshlamaydi va undan tashqari ancha-muncha narsaga qizimaydi ham. Va protsessorning bitta xususiyati bor Samsunglarda. Masalan, agarda signal past joyga borsangiz, telefon signal tutib olgani harakat qiladi, to'g'rimi? Signalni signal past joyda tutgani harakat qilayotganda protsessor qizishni boshlaydi. Ya'ni signalni topaman deb protsessor maksimal darajada ishlashni boshlaydi ko'p telefonlarda. Samsungda esa mana shunaqa bo'lib ketmasligi uchun, telefon birdaniga qizib ketmasligi uchun va energiyani ko'p ishlatmasligi uchun protsessorni faqat ayni bir qismi ishlashni boshlaydi bu uchun, mana shu vazifani bajarish uchun. Ya'ni bu optimizatsiya deyiladi. O'yinlarda albatta o'zini 5 bahoga ko'rsatdi, qotadi yoki qiziydi deb umuman kutmaganmiz, o'ylamaganmiz va shunday bo'lib chiqdi. Istalgan o'yinda yuqori sozlamalarda bemalol o'ynaladi. Lekin bitta narsa bor, oldingi Galaxy S22 Ultra bilan solishtirganda ja unaqa katta o'zgarishlarni sezmaganman. Faqatgina protsessor yaxshilandi va kamerasi bir oz yaxshilangan. Zaryadlash tezligida unaqa katta farq yo'q, keyin qanday zaryadlashingizga bog'liq, chunki bu yerda zaryadlash quvvatlagich bloki mavjud emas. Qayog'iga ham sig'ar edi va batareyasi 5000 mAh bu yerda. Agarda telefonni optimal holatga qo'yib qo'ysangiz, ya'ni masalan 120 Hz'ni doim ushlab turmasangiz va uni adaptiv holatga qo'yib qo'ysangiz va ekranni sifatini ham sal pastroqga, masalan, full HD plasma o'shanga qo'yib qo'ysangiz, mana o'shanda chidab beradi butun kunga. Va albatta, muhim xususiyati S23 Ultra'ni uning ichiga o'rnatilgan S Pen mavjud va ana shu S Pen deb sizni telefoningiz kompyuterga aylanishi ham mumkin. Nega kompyuterga? Chunki bu yerda masalan 4-ta, 5-ta vazifalarni bir paytning o'zida bajarishingiz mumkin. Ekran bir nechta bo'limlarga bo'linib ketadi, bir nechta ilovalarni bittada ishlatishingiz mumkin va xuddi kompyuterga o'xshab, masalan, bitta ilovadan qanaqadir faylni olib, boshqa ilovani ichiga mudoh sutrab qo'yish imkoniyati mavjud. Va yana bitta prikol xususiyati, mana shu S Pen orqali kamerani ham boshqarsangiz bo'ladi va buni Samsungchilar Harry Potter effekt deb atashadi. Chunki mana S Pen orqali mamnaqa narsalar qilsangiz, mundoq qilsangiz, ana zoomlashtiradi yoki uzoqlashtiradi. Mundoq qilsangiz zoomlashtiradi, mundoq qilsangiz uzoqlashtiradi. Mundoq qilsangiz selfie kameraga yoki orqa kameraga o'tib ketadi. Ashaddiy Samsungchilarni ko'rganman, ko'chada nafaqat telefon, hammaga mamnaqa qilib yurishadi. Xulosa qiladigan bo'lsak, Samsung S23 Ultra hamma taraflama kuchli. Kamerani ishlatadiganlar uchun to'g'ri keladi, o'yin o'ynaydiganlar uchun to'g'ri keladi va shunchaki kontentni iste'mol qiladiganlar uchun ham to'g'ri keladi va biznes bilan shug'ullanadigan odamlar uchun ham bu juda ham qulay, chunki bittada har xil vazifalarni bajarish mumkin va mana bu qulay narsa. Biroq boshqa kompaniyalarning flagmanlariga qaraganda, endi iPhone'ni inobatga olmaymiz, boshqa kompaniyalarning flagmanlariga qaraganda ancha qimmat. Narxi 14 milliondan 17 million so'mgacha borishi mumkin, xususiyatlariga qarab. Kimdir uchun bu telefon mana shu narxga arziydi, kimdir uchun esa arzimaydi va umumiy qilib olganda, agarda qo'lingizda S22 Ultra bor bo'lsa, yangilanishga uncha arzimaydi. Lekin qo'lingizda eskiroq telefon bo'lsa, yangilanishga arziydi. Va nihoyat birinchi o'rin. Surpriz emas, bilganingizdek, bu iPhone 15 Pro Max men uchun. Ochib qo'yganmiz, ahamiyat bermaysizlar. Qutini unaqa xunuk holatdaligiga. iPhone 15 Pro Max. Bu safar u alyuminiydan emas, titandan yasalgan va shuning uchun agarda qo'lingizda 14 Pro va 15 Pro tursa, farq sezasiz. Hattoki mana shu teksturasida, ya'ni qo'lingiz sezayotgan materialda farq sezasiz. Bu qanaqadir ko'proq matoviroq bo'lib qopti va chetlari ham qanaqadir silliqroq sezilyapti. Ushash
ko'proq yoqdi menga buni 14ga qaraganda. Nega titandan qilingan? Chunki birinchidan titan mahkamroq va yengilroq. Hozirgi paytda telefonlarning ichiga ko'proq texnologiyalarni tiqishayotgani uchun ularni og'irligi ko'payib boryapti, oshib boryapti va shuning uchun telefon J og'ir bo'lib ketmasligi uchun qandaydir yengilroq material o'ylab ishlatishni boshlashgan. Lekin titanning bitta minus tarafi bor. Titanni bo'yash juda ham qiyin va shuning uchun bu safar 15 Pro va 15 Pro Max'da faqatgina Pro versiyalari titandan qilingan. Ularda J rang-barang variantlari yo'q. Kelajakda chiqsa kerak, texnologiya bo'yash texnologiyasini oxirgacha rivojlantirib bo'lishgandan keyin, lekin hozircha ana shu rang bilan muammolar bo'lmasligi uchun oddiyroq ranglarni chiqarishgan. Asosiy ko'zga tashlanadigan yangiliklari eski iPhone'larga qaraganda birinchidan Type-C ga o'tildi. Endi nihoyat Lightning'dan voz kechamiz. Type-C osonroq topish, uni hamma yerda, masalan, kimda iPhone'ning zaryadkasi bor deb yurmaysiz ko'chada va undan tashqari Type-C orqali ma'lumotlarni uzatish tezroq o'tadi. Va albatta, mana bu yerda ovozni o'chiradigan richakni o'rniga endi tugma paydo bo'ldi va ana shu tugmani siz xohlagan bitta buyruqingizga dasturlab qo'ysangiz bo'ladi. Misol keltiraman, internetda ko'rdim, bitta bola mana shu ovozni o'chiradigan tugmani, buyruqni o'zgartirib qo'yganda, u har safar mana shu tugmani bosganda unga Starbucks'dan kofe kelar edi. Bu degani siz mana shu tugmaga istalgan buyruqingizni o'rnatib qo'ysangiz bo'ladi. Istalgan, kutmagan narsalarni qilib qo'ysangiz bo'ladi bu yerga. Kutilmagan demoqchi edim. Masalan, agarda siz bu davlatning diktatori bo'lsangiz, mana buni bitta bosasiz, raketalar uchib ketadi. Okay, endi displeyga keladigan bo'lsak, bu yerda Super Retina XDR display va u 10 Hz'dan 120 Hz'gacha ko'tarilishi mumkin. Kerakli paytlarda. Rangli, ko'zga yoqimli, tiniq ko'zingizni uzingingiz kelmaydi. Xotirasiga keladigan bo'lsak, bu yerda 8 GB RAM har doim va 1 TB doimiy xotirani tanlasangiz bo'ladi. Ichida yangi protsessor o'rnatilgan A17 Pro chipi 3 nanometrlik. Bu smartfonlar dunyosida hozirgi paytda eng yangi va eng zo'r chip va xos Tesla'ni ko'rsataman, eng yuqori natijalarni ko'rsatish kerak. Chipi shunchalik kuchliki, ko'rdim, kimdir Type-C orqali buni monitorga ulab qo'yib, iPhone orqali qaysidir kompyuter o'yinini o'ynayotdi. Adashmasam. Joystick orqali. Ya'ni aytmoqchi bo'lgan narsam, bu chip hattoki kompyuter o'yinlarini ham ko'tara oladi. Mana bu esa Geekbench'da A17 Pro chipi o'zini qanaqa ko'rsatganligi va throttling testida esa u shunchalik kuchli ediki, hech qanaqa son chiqmadi. Maxed out, ya'ni maksimal daraja deb son yozuv chiqdi shunchaki. Kameralari ham shu bilan birgalikda megapikseli ko'p bo'lmasa ham juda ham kuchli. Nega kuchli, hozir tushuntirib beraman. 48 megapikselli asosiy kamera, 12 megapikselli televik va 12 megapikselli ultra keng kamerasi bor. Nega ularni sifati 48 megapiksel bo'lishiga qaramay baribir yuqori? Chunki kamera protsessor bilan birgalikda optimal tarzda ishlashni biladi. Mana kameraga rasmga olasiz-ku, ana shu olingan surat yaxshi chiqishini sizga protsessor ta'minlab beradi aslida. Ana shu olingan suratni yaxshilab ishlab chiqarib, sizga chiqarib berishdan oldin barcha vazifalarni, barcha jarayonni protsessor bajaradi va kamera bilan protsessor bu yerda birgalikda juda ham yaxshi ishlaydi. Shuning uchun 48 megapiksel bilan ham juda ham zo'r suratlarni olish mumkin. Shuningdek, kamera ProRes sifatida videoga ola oladi. Buni haligi kino oladiganlar ishlatadi. Hozirgi paytda iPhone'ga kliplarni olishyapti, kinolarni olishyapti. O'shanga hayron bo'lmaysizlar. Undan tashqari oldingi modelga o'xshab bu yerda cinematic rejimi mavjud. U nima qilib beradi? Masalan, ikkita odam kadrda turibdi, bittasi kameraga qarab gapiryapti va ana o'sha payt kameraga ikkinchi odam ham bunda qarab qoladi va ana shu cinematic rejimda fokus ana shu kameraga qaragan odamga fokus siljiydi. Undan tashqari tungi rejim mavjud. Qorong'i joyda juda ham yaxshi olib beradi rasmga. Aytgancha Samsung ham xuddi shunaqa. Juda ham yaxshi holatga chiqqan. Va kamera Smart HDR 412 ni qo'llab-quvvatlaydi. Ahamiyat berganmisizlar, Instagramda qaysidir videoni qo'ysangiz, birdaniga yorug'lashib ketadi u. Instagramning interfeysi qorong'ulashadi, lekin video yorug'lashib ketadi. Bu ana shu Smart HDR deb. Va albatta Action Mode haqida ham aytib o'tish kerak bu yerda. Qarang, 2x va 5x optik zoom bor bu yerda, to'g'rimi? Ya'ni 5 marta rasmni va videoni yaqinlashtirib berib, sifatni uncha yo'qotmaydi. Shu bilan birgalikda Action Mode ishlatsangiz, kamera qimirlab ketayotgan holatda ham sizga natijada chiqadigan video qimirlamaydigan bo'lib chiqadi. Mana masalan ekraningizda ko'rsataman. Tasavvur qilinglar, 5x da videoga olsangiz, yurib ketsangiz,
qimirlab ketadi-ku hamma narsa ekraningizda. Keyin baribir chiqib kelayotgan video normalni takoy silliq bo'lib chiqadi. Va undan tashqari mana iOS 17 chiqdi yaqinda va uni o'rnatsangiz bo'ladi. Sizga qiziq bo'lishi mumkin bo'lgan bitta qiziq xususiyatlardan biri iOS 17 da yashirin albom mavjud. Masalan, qanaqadir rasmlarni yashirin albomga joylashtirib qo'ysangiz, keyin sozlamalarga kirib, yashirin albom foto ilovasida ko'rinmasin degan tugmani bosib qo'yishingiz mumkin-da, bo'l yo'q qoladi. Sozlamalarga boshdan kirib uni o'chirib qo'ymaguningizcha. Va iPhone'ni har doimgidek yaxshi jihati, boshqalarga qaraganda bu yerda o'zingiz uchun xavfsizlik tizimi, ya'ni telefoningizni o'g'irlatib qo'ymasligingiz uchun yaxshi texnologiya o'ylab topilgan. U anchadan beri bor, lekin masalan, iPhone bilan uncha tanish bo'lmaganlarga buni aytib o'tish kerak. Bu Find My iPhone ilovasi, agarda telefoningizni o'g'irlatib qo'ysangiz, Apple ID'ingiz orqali ana shu telefoningiz qayerda joylashganligini ko'rishingiz mumkin. Hattoki telefonni o'chirib qo'yishsa ham, u baribir signal tarqatib turadi va shu deb telefoningizni topa olasiz. Videomizni olgunimizcha birdaniga menga taklifnoma olib kelib berishdi. Bizani hamkorlarimizni Blogger Agency mana bu yerda kelajakdagi Technoplov deb mana shunday rasm olib kelib berishdi. 208 million ta ekanmiz bu yerda o'sha paytda. Ularga katta rahmat. Orqaga qo'yib qo'yamiz buni. Bir kuni 208 million ta bo'lamiz biz. Ha, aytgancha, ana shu darajaga yetishimiz uchun mana shu video sizga yoqqan bo'lsa, foyda keltirgan bo'lsa, albatta video tagida like bosib qo'yib fikrlarni qoldiringlar, izoh yozib qo'yinglar va albatta kanalga obuna bo'lib qo'ysangiz bizga katta-katta yordam bo'lgan bo'lar edi. Chunki faqatgina shu orqali siz bizni qo'llab-quvvatlay olasiz. Donat so'ramaymiz, boshqa ishtimiz so'ramaymiz. Obuna bo'lib qo'yinglar, like bosinglar, izoh qoldiringlar. Shuni o'zi yetarli. Men orqaga qo'yib qo'yamiz endi. Knopkani oldiga qo'yib qo'ysangiz bo'ladi. Lekin hammamiz bilamiz, iPhone'ni baribir kamchilik tarafi bor, katta kamchiligi, hamma shu kamchilikka e'tibor berishadi, bu uning batareyasi. Batareyasi 4352 mAh. Boshqalarga o'xshab 5000, 6000 qilishmagan, 4352 qilib qo'yishgan. Ha, aytgancha, agarda 15 Pro bilan Pro Max'a nima farqi bor deb so'rasangiz, farqi faqatgina batareyani hajmida va displeyni hajmida bo'ldi. Boshqa farqi yo'q. Batareyasi 14 soat video ko'rish uchun yetadi, masalan, va ichida quvvatlagichi mavjud bo'lmagani uchun siz har xil quvvatlagichlarni olishingiz mumkin. Masalan, MagSafe bor, ya'ni simsiz quvvatlash. U bizda 15 Watt. Agarda simli quvvatlagichni olsangiz, u 27 Watt va undan tashqari oddiy simsiz quvvatlagichni ishlatsangiz, u 7.5 Watt bo'ladi. Lekin nimasi yomon bilasizmi? 14 Pro Max'ga qaraganda qandaydir sezilarli o'zgarishlar yo'q bu yerda. Faqat shu tugma, Type-C va chipi yangi bo'ldi. Masalan, boshqa Android telefonlariga qaraganda 10x yoki 100x zoomi yo'q va qandaydir xullas revolyutsion qandaydir o'zgarishlari bo'lmadi. Shuning uchun agarda qo'lingizda 14 Pro va hattoki 13 Pro bo'lsa ham 15 ga yangilanishni ma'nosi uncha yo'q. Lekin umumiy oladigan bo'lsak, iPhone baribir iPhone degan gap bor. U gap tan olish kerak. Kamerasi zo'r, protsessori zo'r, displeyi zo'r, dasturi zo'r, ya'ni iOS ekosistemasi zo'r va bilmayman qachon shunaqa payt keladiki, iPhone birinchi o'rinda bo'lmaydi. Lekin bu mening shaxsiy fikrim. Annaqa paytlarni yoqtiraman, bilasizmi? Masalan, qaysidir boshqa telefonni men obzor qilsam, nega videoni iPhone'da olgansiz deb so'rashadi. A nimaga oli? Yoki boshqa telefonlar haqida sizlarga aytib bermayman. Yoki iPhone tutayotgan bo'lsam, o'zim men boshqa telefonlar haqida sizlarga aytib bera olmaymanmi? Mana shunaqa savol, shunaqa deydiganlarga. Va nima bo'lganda ham baribir katta-katta kamchilik, nega ko'pchilik bu telefonni tutmaydi, yoki og'isi kelmaydi, yoki masalan hate qiladi, bu uning narxi. Rasmiy saytda 256 GB'li iPhone 15 Pro Max $1199 boshlanadi. Bizda esa u undan ham qimmat, 23 milliondan boshlanadi. Ammo uni xarid qilmoqchi bo'lsangiz, nima bo'lganda ham videosida havolani qoldirib ketganmiz. Shunaqa gaplar texnoshpazlar, bu 2023 yilning mening shaxsiy fikrim bo'yicha top 5 ta qimmat telefonlari edi. Agarda fikrimga qo'shilsangiz, videoga like bosinglar, obuna bo'linglar va izohlarda yozib ketinglar. Agarda fikrimga qo'shilmasangiz, o'zingizni variantingizni ham izohlarda yozib ketinglar. Siz esa Technopov kanalda edingiz. Like bosinglar, obuna bo'linglar yana bir marta. Keyingi videolarda ko'rishguncha, xayr. Backstage.
shunda nastroykasiga kirsangiz chiqadi. Ha. Shuni ham qilish kerak kelajakda. Prosta xarakteristika emas. Va yana bitta narsa aytib o'tish kerak, esimdan chiqib qopti. Bu yerda ko'zingiz ekranni miltillashdan Va yana bitta narsa aytish esimdan chiqdi. Bu yerda ko'zingiz protsessor ishlay olmayapti degan bo'lsak bo'lar edi. A tak internet. Tushunarli etdimmi? Aralashib ketdimmi? Bum, 4-chi o'rin. Kutilmagan Tecno Phantom V. Tecno tarafdan birinchi bukiladigan telefon, birinchi emas. Va sim karta uchun Да, просто показываю. Undan tashqari esa uning chetlari nima edi? Avia. Videoga esa 8K sifatida oladi. Necha FPS? 60 FPS? 60mi? Va biznes bilan shug'ullanadigan uchun va biznes bilan shug'ullanadigan uchun